Bugun Buyuk Britaniyada mavsumiy ish bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Migratsiya agentligi tomonidan tan olingan 5 ta kompaniyaga qanday qilib mustaqil ishga topshirish bo'yicha gaplashamiz. Birinchi bo'lib, telefon yoki kompyuter orqali Google platformasiga kirasiz va u yerga 3w.proforce.uk deb yozasiz va poisk berasiz. U yerda sizga mana shu birinchi kompaniya kelib chiqadi va shu kompaniyaning ustiga bosib, agarda siz bu yerdagi tilni tushunmasangiz, yuqorida o'ng tomondagi 3 ta nuqta orqali translate yoki перевести orqali til o'zgartirishingiz mumkin. Tilni o'zgartirganingizdan keyin siz bir qator tanishib chiqishingiz kerak. Chunki u yerda sizga kerakli ish topa olmasligingiz mumkin. Va yuqoriga chiqqan holda eng so'nggi ish degan tugmani bosasiz va bu yerda sizga hamma ishlar kelib chiqadi. Ham o'zingizga kerakli ishni topa olmasangiz, qidiruv tugmasi orqali siz qanaqa kasb egasiligi bo'lishingizga qarab ishni yozishingiz kerak. Va bu yerda sizga misol uchun operatorlik yozsangiz va qaysi shaharda joylashgan ish sizni qoniqtirsa, xuddi o'shanga qarab bemalol tanlashingiz mumkin va qidiruv tugmasini bosasiz. Va bu yerda sizga hamma ishlar kelib chiqadi. Ishlarni bittalab ko'rib chiqqan holda umumiy operator, paket operatori, ishlab chiqarish operatorligi qaysi bir ish sizga to'g'ri kelishiga qarab, uning hujjat topshirish bo'limiga o'tishingiz kerak. Hujjat topshirishdan oldin bu ishga nega topshirayotganingiz haqida bafurcha tanishib chiqishingizni tavsiya qilaman. Va birinchi bo'lib ismingiz, familiyangiz va email pochtangizni yozishingiz kerak. Va Buyuk Britaniyaga kirish huquqiga egamisiz, millatingiz va eng so'ngida esa siz o'zingiz haqingizdagi rezyume, ya'ni nima ishda ishlagansiz, qanaqa ish qo'lingizdan kelishi va eng so'ngida qaysi sanadan boshlab ishlashingiz mumkinligi haqidagi sanani kirgizishingiz kerak va murojaat qiling tugmasini ustiga bosish orqali siz ularga to'g'ridan-to'g'ri rezyumingizni yuborishingiz mumkin. Shu va shunga o'xshash foydali ma'lumotlar haqida bilib borishni istasangiz, mening Instagram, Telegram va YouTube kanallarimga a'zo bo'lishni unutmang.